Do'konimizga kecha Cool Baby brendidan mana shunaqa chiroyli bo'lgan manish karavotlarimizni sotuvga yetib keldi. Qaranglar buni. Oldidagi rismkalarga bitta e'tibor beringlar. Qizlar uchun juda ham chiroyli variant. Ranglari ham shunaqa sochniy bej rangda bo'lgan. Chiroyli vid qo'shib turibdi. Buni ustidagi nasatkalarga e'tibor berasizlar. Bu yoqda yangi tug'ilgan chaqaloq bo'lgan paytida yotadi. Mana teglari bilan mana shunaqa barxtni qilingan yon tomonlari bilan. Buni alohida bunaqa korzinka qilib ko'tarib olsalar ham bo'ladi. Tagida oyog'i bor. Yerga qo'yganingizda ham bukilib ketmaydi. Undan keyin bu yoqda o'sha pelinarniy zonasi, ya'ni o'sha kiyimlarini, pamperslarini almashtirishingiz mumkin. Va buni kravatirani oldiga qo'yadigan bo'lsangiz, oldi tomoni to'liq pastgacha ochiladi. Keyinchalik farzandingiz katta bo'lgandan keyin tek qismini olib tashlab, pastgacha tushirib manish qilishingiz mumkin. Va farzandingiz bo'lsa, mana shu yerdan kirib chiqaveradi. O'zini mana shunaqa katta eshigi bor. Va buni tagida lulkasi ham bor. Kerak payti lulka qilib, ruchnoy lulka qilib tevratishingiz mumkin. Kerakmas payt mana shunaqa kravat qilib qo'yasizlar. Narx-navolarni bilmoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalimizga o'tiringlar.